bor yo'g'i uchta mahsulotdan noodatiy de pishirilmaydigan shirinlik dangasalar emas balki uddabironlar tanlovi buning uchun idishimizga sut shakar agar solib aralashtirib olovga qo'yamiz sinimsiz aralashtirib turamiz bitta qaynagandan keyin o'chiramiz ana endi mevali joyga yetib keldik sovuq tushishi bilan mandarinlarni sog'inganlar aynan siz uchun ushbu shirinlik yoqadi tayyor bo'lgan massamizdan ozgina stakanga quyib mandarinlarni xuddi shu ko'rinishda terib olamiz tayyorlagan massani sovib qolmasdan ustidan quyib biroz ilitib холдilnиkka jo'natamiz ushbu shirinlikni istalgan meva turidan tayyorlasangiz bo'ladi men yashillikni sevuvchilar uchun kividan sinab ko'rdim bu shirinlik qaytarib o'taman noodatiylikni xush ko'ruvchilar uchun yoqadi yarim soat o'tgach shirinlikni olib kesib bemalol tanovvul qilsangiz bo'ladi videoni eng shirin qismiga ham yetib keldik ko'rib turgan shu telefoningiz egasiga aylanishni istasangiz bizning sovrinli o'yinda ishtirok eting va g'olibiga aylaning shartlari batafsil video tagida yozilgan